motor mast olishdi. 13 ming qilib berdi meni. Tog'am o'tirdilar, xudo xolasi yaxshiligi haydan tog'a Telegramlarda, Instagramlarda 1000 dollar bilan 1.5 ming bilan chiqaryapmiz. O'shalarga qisqacha yutgan mashinalar. 1000 ekan, 1.5 ming ekan, boshlang'ich 2 ming ekan deb chopib ketavermaydi. Mana bizni yuzimiz xalqni ichida yurib ko'rsatyapmiz-da, to'g'risi. Ertaga bizga bitta minus qilsalaringiz, xalq ishonmay qo'yadi. 2400 orqaga olib qo'ydi, sotilgan. 12 ming ko'zga ketibdi bunisi. 14.300 avtokreditdan naqddan farqi yo'q. 16.700 to'g'ri chaqchaqman. 16.700 naqd muddatli to'lov farqi yo'q. Rul, kamera, ishlar dahshat u. Bar. Malibu rul, Malibu. Tanerovka tutdi, yaxshi mana. Yengil mis probek mashina. Mana balonlarni ham qo'yishingiz mumkin. Tanerovka 1 yillik to'langan, yaqinda qilib to'lab qo'yilgan mashina. Assalomu alaykum, assalomu alaykum barcha-barchaga, aziz yurtdoshlar, sizlar bilan har doimgidek Kamoliddin do'stlar. Mana bugun Sergeli mashina bozorida traditsionniy sizlar uchun Abdusha video qilishga keldik. Odam vabshe gavjum, har doimgidek Shokot akani qatoridan, 5-chi qatordan ko'rsatamiz. Berga adashmasdan kelish uchun Glavniy Sergeli mashina bozor darvozasidan kelganda shunda sanab kelasiz 5-chi qator. Berda avtokredit arzon va tez deb yozib qo'yishgan o'zini bannerlar. Har doimgidek Jahongir Uzukamiz, qan charchamayapsizmi? Nima gaplar? Xo'p. Bugun sana necha edi? 25-chi. Ya. Jizzaxlik akalar sherda. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Qani mol bozorda nima gap? Hamma mendan mol bozor so'raydi. Nech bilan bo'lyapti? Yaxshi bo'libdi. Xudoga shukr. Razi bo'lsin. Ishga olmad aka? Mayli. Xo'p. Do'stlar, mana har doimgidek sizlarga Jahongir Uzuk bilan birgalikda ko'rsatib o'tamiz. Xo'p, qani bo'lmasa biz boshladik video somkamizni. Do'stlar, mana kobutlar taxlanib yotdi. Odam vabshe gavjum. Nima gap o'zi? Jahongir Uzuk obunachilar like bosyapsizlarmi? Bizni obunachilar bosmayapti. Men aytmayotganimga bosmayapsizlar, menimcha. Bosib qo'yingizlar, mehnatni qadrlagan holda sizlar uchun yuribmiz mana. Xo'p, mana do'stlar, bu yoqda ham Shavkat aka, assalomu alaykum. Qani? Mikrofonlarni taqaylik, keyingisini. Alloh. Qaysi bir chiroyli aka? Keling. Xo'p, assalomu alaykum hammaga. Bugun yakshanba. Xo'p, bozor kuni. Xo'p, yengilliklardan aksariyatlar davom etdi. Gentra 2 ta qoldi, ranglilarimiz 2 ta qoldi. Xo'p, Nexus 3 kraska toza. Nexus 3 lardan boshladik do'stlar bugun. Mana metan gazlari bor, hamma narsasi bor. 4-chi pakiyani metan 2021 21 holati zo'r, salonlarni abzor qilsanglar bo'ladi. Xo'p, narxi 10100 dollar. Avtomat do'stlar. Avtomat korobkaga. 10100. 10 mingga beramiz-da biz obunachilarga. Nima deydi? Xolisa. Xo'p, avtomat bunisi ham mana 28 tagini yurgan, 4 ta yaxshi balon. Tonirovkalari bor, balonlar cho'tki. Holati yaxshi mana. Avtomat do'stlar. Vachka. Evakuator yaxshi poliklardan qo'yishib kelgan. Xo'p, bugun do'stlar, sal videomiz boshqacha bo'ldi. Mana Nexus 3 lardan boshladik. 3 ta Nexus 3 lar bor ekan. Yo'q, men chiroyli qilib beramiz deyshti mana. 2022, 2021. Xullas 10 mingdan mana ideal stasionardagi avtomat Nexus 3 larni olib ketamiz do'stlar. Qisqasi 10.5 ga, 10.5 dan o'tib berasizmi Shavkat aka? Kelishsa kelishamiz. Ha, yana bitta bor, 22 bo'lgan gazlari bilan. Gaz, kraskasi toza hammasini. Gazlar bilan krashini mashina sotmaymiz. Hammasi probegini ham, kraskasini ham tekshirib olishadi bozor ro'parasida. Mehmon ustalari bilan kelsa bo'ladi, to'g'rimi? Ha. Gap yo'q. Xo'p. Buni aytdim, buni aytdim. Oqli natarsini ikkitasini bonusga qo'yganmiz, natarsini tekin qilib beramiz. Nima narxini aytmaymizmi? Bozor vaqti oshib ketdi-ku, Shokat aka. Tayyormi anaqa? Buni ham kapotini ochib yubor. Ochib. Bu ham assalomu alaykum, qanday sog'lar yaxshimi? Assalomu. Bu ham avtomat, mana. Bu ham 4-chi pakiyani avtomat. Aha. Gazlari bilan.
22 pult, bult, hamma narsasi bor. Pult, bult, hamma narsasi bor. Avtomat deganlarga. Bu 11 000 mi? 350 000 mi? Oxiri. Qorasi bor, oldiratdi. Qara Hamid, qora ko'rsatvor, Hamid. Qora ko'rsat, qora. Odam ko'p, do'stlar, savdo avjida lekin. Ma'mila mana natarsini tekin qilib berdik. Ertaga xudo xolisi hujjatini rasmiylashtiramiz. 12500 ga do'stlar, qanaqa avtomat bu? Mexanika. Mexanika. 11 ming. 12500 ga rangi choko. 12500 do'stlar, gap yo'q lekin. Yo, mukri biolar yengasdan. Men ham qora sotildi. Shokadagi oqlarni nima qilyapti? Narxlar qanday bo'lyapti? Narx oshgan va 13.5 ga chiqdi deyapti. Sizda qancha? Gum rangi ham bor, nobodo, mana bu ochib o'kiring. Qizil qalin bo'lsa, svet. Espravi kaftan. Gum. Aziz. Gum? Kamyon. Nech pul dedi? Narxi qancha? Shokadagi pulda. Ani yevro sotildi. Aksiya deb bor edi, ikkala manzil. Ha, ha, ha. 12400 orqaga olib qo'ydim, sotilgan. 12400 ga ketibdi bunisi. Qancha oldingiz? Suring. Xo'p. Gentrele abzor qo'yishingiz mumkin mana. Nima bu mexanika? 22 avtomat. 22 avtomat ekan do'stlar, tonirovkalar bor. Chexol, salonlar, holati zo'r. Olasi idealni. Pultlari bor, chexol, polik, hamma narsasi tayyor. Eng puli tonirovka, 4 yangi balon, assa balon. Xo'p. 14300 avtokreditdan naqddan farqi yo'q. Chiqib turadi bir xil. Balonlar chotki. Xo'p, bu ham gentra masla mana. 16700, to'g'ri? Chaqcham. 16700 naqd. Muddatli to'lov farqi yo'q, chiqib turadi. Gentra aksalidan 2 ta qoldi. O'g'allarning videosini xudo xolisi reklama davomida ko'rasizlar. Mana 12700 natasini to'lab beramiz. Xo'p. Do'stlar mana 2 dona qo'ydik. Narxni olar. Oqini cho'ta 22 abiz. Oqini qancha dedi? Jahonga. Ko'mus turasiz. Bozormi? Natasi tekin. 13400. 13.5 atrofida. Xo'p, mana darkamu 500 ga ko'tarildi bozor. Ochib o'tira kelishlar, ko'rursiz bemalol. Ochib. Ertaga qilib beraman. 8 ming pul berdi. Naqd. Xo'p. Bankka. Ha, nomer olingan bo'lish kerak. Tanjozlar ham olinmagan. Cho'tirib qo'yaman. Xo'p, shokadagi kobultlarni nechta pul beramiz? Xo'p, keyin mana kobultda ham bitta abzor qo'yaring, joy bir boshqacha. Sakadiskada 24 masla mashina. Rul Rul, nima, kamera, ichlar dahshat u. Nimadir, barmar. Malibu rul, Malibu. Tonirovka 4 ta yaxshi balon. Yengi mis probek mashina. Mana balonlarni ham qo'yishingiz mumkin. Tonirovka. Tonirovka 1 yillik to'langan, yaqinda qilib to'lab qo'yilgan masla mashina. Sal qimmatroq. Maslan navrot qilgani uchun 14200 deymiz. 14200. Bu shokadagi kobuldar yana shu qaytadimi 15 ming ga deganda? Baholis kelmayman mana yangi olishdi. 24 masla olishdi. 13 ming qilib berdi mana. Tog'am o'tiribdilar. Xudo xolisi yaxshiligiga qaydan tog'a. 13 ming ga. Mana qaq ketdi. Megavatga ketdi. Megavat. Qan ketdi. Ha, shokadagi. Bu turishda narxi oshadimi? Bu yo'q o'sha. O'zimiz anani 23, 22 yurgan yurgan odam ko'p lekin. Xo'p. Bu ham gazli mana. Xo'p, aksadan men qop ketgani ham bor mana. 12300. Imokri. Kobalt do'stlar 12300 ga aksiyadagilar mana bor, bitta qopda ekan. Bunisi 12600. Mana ichlari qana ekan. Mana как положено. Ligilari bor. Steklopodyonlar elektronli orqalar ham avtomat. 12600. Buna do'stlar, oqqa bu yog'i patolog chiqdi, narx hali dalish ko'tarilishi mumkin. Narxlar oshib boryapti, soatsan. Odamlar mana ko'rishingiz mumkin. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz aka? Assalomu alaykum. Siz yaxshimisiz aka? Voyga shukr, qani?
Bir haftadan keyin o'zi narxlar oshib ketdi. Narxlar oshib, hozir oshib qoldi aka. Dalish oshadi deyapsan, nima deyapsan endi? Prognoz. 15-16 larga chiqadi-yo bu yurishda. Tosa bilmadik lekin. Mashina ko'payib qolsa narxi tushib qolaveradi aka. Ha, ko'paysa tushadi. Mashinani chiqishi. Bozorga qarab talab taklif tushunarli. Qanday bank kredit? Banklar har doimgidek. O'sha-o'sha. O'sha-o'sha ishlab turibdi. Bugun ham masalan olgan klientlarnikini o'sha ishlari boshlangan hozi bolalar oborib, ishlari boshlangan. 3-4 soat aka uzoqi. 3-4 soatda hal bo'ladi. Ishlarimiz ishlab tursa, 3-4 soatda chiqib ketadi aka. 12 TB aytgan ketadi. Pachka kobalt necha pul bilan bosh to'lovi? Yangi. Pachka kobaltlarga 3300 dollar bilan chiqib ketadi. 3300 dollar bilan oylik to'lovi. 5 million atrofida bo'lyapti oylik to'lovi. 5 million 200 ming so'm. 5 million 200 ming so'm ana. 5200. Do'stlar, ana qisqa londa. Biz trafik mashinalariki bizda asosan bilsangiz, hammasi yangi mashina. Yangi, narxi baland, o'shanga qarab bosh to'lovi ham balandroq bo'ladi. Probegi bo'lsa ham toza bo'ladi. Bagi kraskasi bo'lmaydi. Kraskasi bor, unaqa qirilgan, sirilgan mashinalarni olmaymiz aka bizlar. Kam minimal. Endi kimlardir 6000 bor, kimlardir 7000 bor. 6000 bilan kelganlarniki aka, grafik siraz mana ofis. Siraz hisoblab beramiz. Oylik to'lovdan kamaytirib, oylik to'lovi 1 yildan 5 yilgacha beriladi. Shovgadagi endi mana bir xil joylarda, Telegramlarda, Instagramlarda 1000 dollar bilan 1.5 ming bilan chiqaryapmiz. O'shalarga qisqacha yurgan mashinalar. 1000 ekan, 1.5 ming ekan, boshlang'ich 2000 ekan deb chopib ketavermanglar. To'xtanglar, zilini so'ranglar. Begini so'ranglar, kraskasini so'ranglar. Shoshiltiradi ular, yuz mashinga yetadi, mana menga yetadi, shoshiltirib qo'yishi mumkin. O'shanga ahamiyat. Bizda endi ko'p yengil mashinalar. Yurganlarimiz ham bor, lekin bitta ham kraskali mashina qo'ymaymiz. Kraskasiga javobmi deb tekshirtirib olinglar. Probegini tekshirtirib olinglar. Shoshmasdan mana bozor ro'parasida ham tekshirib beradi. Asosan probegini tekshirib olish kerak ekan. 100 ming 50 ming yurgan tepa mashinalarni ham sotmaymiz-da. 100 ming, 200 ming yurgan, 180 ming yurgan mashina kraskalari bor mashinalarni sizga 1000 bilan chiqarib beraman. 1.5 bilan chiqarib beraman, shoshiltirib qo'yishadi. Ha, bir o'tkazib yorsa bo'ldi, shu bilan ahamiyat berib, shoshmasdan. O'zi bilan o'zi olib ketadi. O'tkazib yorgandan keyin masalan, men 1.5 ming bilan sotib olish bo'lsam, ertagani odam xafa bo'lib, mana bunaqa bo'pti, kraskasi bor ekan, probeg qaytarilganiga aytmabdi desa, sotiladigan avtomobillar bo'yicha 4-0 ga murojaat qilasizlar. Naqd pulga olib qolamiz. Endi sotadiganlar yili nechidan nechigacha bo'lishi kerak o'shani ham. Sotadiganlar 19 dan tepasini yetaverasizlar. Nexus 3 oq avtomatli olamiz naqd pulga. 19 20 26 22 Gentral olamiz. Kraskali mashina olmaymiz. 50 minggacha, 60 minggacha bo'lgan probegga uzoq aytinglar. Keyin avto kreditlar bo'yicha men tushunmayman. Mana bu bilan Hamidni nomeri turibdi. Maniki 4-0 naqd bo'yicha sotiladigan mashina bo'yicha murojaat qilasiz. Har kuni ish faoliyatingizga qanaqa tushuntirmang. Qarang, keyin yana o'tgan safar aytganimizda ana qo'shnisiniki yoki yoqtirib qolgan mashinalarni Cheriz bankda o'tdik. O'shandan keyin ko'p odam kelishni boshladi-da. Mana naqd pul sana berib yuborib ketadigan bo'lib. O'shandan keyin yana odamlar o'sha narsani yana eslatib qo'yaman. O'sha yana kimgadir ko'chadagi mashina yoqadimi yoki kimdir navorat qilib qo'ygan bir bolalari qo'yilgan mashinalar bo'lsa yoqsa, o'sha mashinalarni notaris naqd pulini sana berib yuborib aniq qo'yamiz. Bankdan chiqarib beraveramiz. Kelishib chiqarib berasiz. Chiqarib beramiz. Tushunarli, tushunarli. Mana shu yerda turgan mashinalar kimdir o'zingizlar ko'rasiz. Shunday. Bizdan olish o'sha majburiy emas, har doimgidek. Ha, inomarkalarni ham olib kelsa bo'ladimi? Inomarkani ham chiqarib beramiz. Inomarkani ham pulini sana beraveramiz. Sana o'sha. Ana do'stlar, eng muhimi ishonchli do'stlar. Mana inomarka olamiz deysizmi, GM'nikimi, ishonchli akalardan ko'rsatamiz. Ertaga ma'lum ujur bo'lib, chunki ana bizni yuzimiz xalqni ichida yurib ko'rsatyapmiz-da, to'g'risi. Ertaga bizga bitta minus qilsalaringiz, xalq ishonmay qo'yadi. Biz chiqargan narsa, bu yolg'onchi ekan, mashinachi chiqardi deydi. O'shaning uchun kraskasi yo'q, bu mashina sotamiz. Necha yildan beri mana shu bozordasizlar aka? Shovkadagi 10 yillar bo'lgan. Shovkadagi endi bilamiz. 4 yillar bo'lgan. Chunki sizlar bank sistemasida shovkadagi naqdga olib sotyapti. Sizdan o'sha bizda bank ochilib, mana shu avto kredit boshlangandan beri biz bozordamiz. Borsizlar, ha? Shovkadagi 10 yillar bo'lgan. Gapni. Do'stlar, xullas mana qo'ldan kelgancha ko'rsatdik, ishonchli joy. Shovkadagining gapi bormi ekan? Ketib qoldi buyog'i, savdo avjidadimi deyman, ha? Yaxshi, bank klientlar ko'p, ha? Turibsiz, ko'p, ha. Bolalarning ham o'zi yarmi bankda gayida yurdi. Yaxshi bo'lmasa aka, men qisqacha tanishtirib o'tdik. Ko'p cho'zsak ham xalqqa yoqmay qoladi. Bir xil gap deb mana borini aytdik. Ha, dushu rahmat. Mana borini ko'rsatdik do'stlar. Qolgani o'zlaringizdan. Kobaltlar oshgan narxi. Endi shunday ham biz nomimizdan kelsalaringiz chiroyli qilib beradi. Mana aksiyadagilar bitta ikkita qolgan.
Atak oqlar oshib ketgan, ya'ni 13:30 gacha. Xullas do'stlar, aldanib qolmang, mana ishonchli joydan ko'rsatib boraveringiz. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz aka? Charchamayapsizmi? Assalomu alaykum. Sizlar yaxshimi? Surxondaryodan. Ha, Jizzax. Jizzax. O'zingiz qayerdan? Men o'zim Surxondaryodan. Surxondaryodan bo'ldi. Biz Jizzax aka, Surxondaryoda zemlaklar ko'p, qishlar. Saramiha. Gap yo, gap yo aka. Inamarkang bo'ldi, jem yig'ishtiring. Ha, absol. Ha, kalla qo'yib yuribdi. Sportni bosib. Bolam boshini olsin. Aka ko'ryapsizmi, bizdagilar hammasi mushukda buzib patpishiklar. Masalan, bular ko'rsatdi ham, jahon ham, futbolni ham. Gapi. Signal chatsiz olib turadi. Aka, samiglarni nima deydi? Bizdan emas. Ishonchlida, xalqqa shuning uchun ko'rsatamiz. Ishonchli bo'lmasa ko'rsatmas. Gapi. Abdushur Rahmon. Shavkat aka, oxirgi gapingiz bormi? Xalqqa nima deysiz endi? Yo'q, mana hamma musofirga, aka-ukalarga salom, mana akam ham ko'rib mana o'shanda xursand bo'ldim, deyotdilar mana shunaqa ko'rishib, hammangizlarga mana shunaqa eson-omon kelib, o'ttaga onaga yaxshi mashinalarni olib, borib bug'on olish nasib qilsin, to'g'rimi aka? Gap yo'q. Sog' bo'lingizlar. Assalomu alaykum, Cobalt va Gentra muxlislari. Bugun mana yangi Cobaltimiz, xudo xolisi Surxondaryoni Oltinsoy tumaniga ismingizmi aytdi? Marmurov yo'ldosh. Marmurov aka, mana qizlari, nevaralari hamma birga kelishdi, xudo xolisi. Hamma yoni aylanib xursandmisiz? Xursandmiz, mana juda azam mashina ekan. Nasib bo'lsa, shu nevaramiz yaxshi kunlarga bo'lsa, Hazratbojon qo'llab bersin. Bitta duoda qizlaringizga bitta duo qiling. Sizlar ham nasib bo'lsa topganlar to'yga bo'lsin. Elda xizmatda bo'lingizlar. Mashina aka, nevaram ham sog'-salomat shu mashina to'ylarga yaxshi kunlarga berib, Hazrat Bodirjon doim qo'llab yursin. Ishlaringizni omad tilaymiz. Alloh hamma Surxondaryoli aka-ukalarga salom, kelinglar, mashinalar ko'p, aksiyalar ham davom etyapti, ulgurib qolinglar. Rahmat. Darvozaga shu. Assalomu alaykum, Cobalt va Gentra muxlislari. Mana bugun anchadan beri tanish bo'lib qolgan 8 diskali qimmat gazi bor, 24 yangi mashinamiz. 2-3 galdan beri sotilmayapti reklamalarimizda. Chunki Otabek akamdan oluvdim. Sizlarga havas turadilar Otabek akamdan. Yana qaytarib o'zlari sotib oldilar. Otabek aka, nima deysiz? To'g'rimi? Avvalambor assalomu alaykum. Akalar, Shavkat akamga shu mashinani uch bozor oldin sotgan edim. Yana o'zim qaytarib sotib oldim, chunki iltimos qilgan edim Shavkat aka ushlab turing deb. Pulimni taxladimda qaytib kelib yana sotib oldim. Shavkat aka foyda beray desam olmadilar. Yanagi safar kelishib ketamiz, yana oldi berdi qilganda deb. Shavkat akaga ishoninglar, men ishondim. Chin qalbdan. Aka, yaxshilikka hayding. Rahmat. O'zingizga xayrli qilsin, o'zingizga buyursin. Hech qachon unutmayman yaxshiligingizni. Rahmat. Aka, rahmat. Odamdan yaxshilik qola, kelinglar xizmatingizda. Ishoninglar. Assalomu alaykum, Cobalt va Gentra muxlislari. Mana bugun aksiyadagi yangi Masla 0 probek Gentramiz sotildi. Xudo xolisi Samarqandga ketdi mana. Ismingiz nima edi? Shuhrat. Shuhrat aka ham oldim. Samarqandni qayerga ketdi? Urgutga ketdi. Samarqandni Urgutiga. Aka, narx-navo qanaqa bo'ldi? Necha pulga oldingiz? 12400 ga tushdi menga mana shu o'g'anim. Yana bitta qaytarayotgan yangi masala. Yangi masala 12400 ga oldi mana shuni. Hamma yerda salonni aylanib chiqdi, hafta kirdi degan. Shavkat aka ham reklamada ko'rib, kelib mana shu mashinani oldim. Baraka topsin. Haqiqatda naq pulga oldim. Natarsini ham tekin qildi. Natarsini o'zi tekin qilib berdi. Bo'ldi, aka, yaxshiligi qayda? 12400 aksiya deyman, mana bor narxlar. O'g'allar ulgurib qoldi. Ertaga tugasa, o'z bir dona qoldi shakil. Ikkita shikolatdan baraka bo'ldi hoz. Aka, yaxshiligi qayda? Keldi. Darvozaga Shavkat aka deb chiqib ketaverasiz. Assalomu alaykum aziz muxlislar, mana bugun haftani shanba kuni. Qaysi viloyat? Buxoro. Buxoro viloyatidan. Qarako'l tumanidan kelganmiz. Qarako'l tumanidan. Ismingiz nima edi, dodam? Bozor G'ulomjon. Bozor G'ulomjon aka ham keldilar. Avtokreditga Masla 2024 Cobalt xarid qildilar. Mana shanba kuni, haftani shanba kuni mana shanba kuni bo'lishiga qaramasdan mana bolalar yaxshi xizmat qildi. 3 soat ichida mashinani nomerlarini ham to'qib, tayyorlab, zakovni qilib berdi. Bolalarning ishlariga 5 omadini bersin shu bolalaring, kasbkoriga baraka bersin. Rahmat. Yaxshiligiga hayding, tegidan shamollar o'tyapti. Rahmat. Tarbiya qilinglar. Yaxshi. Sog' bo'linglar, tinch bo'linglar. Alloh ishlaringizni